axlat tashlaydigan joylar haddan tashqari to'lib borar ekan, aksariyat chiqindilar inson salomatligi uchun zararli bo'lib, ba'zilari o'ta sekin parchalanadi. Axlat uchun yangi joy topish tobora murakkablashmoqda. Bu muammoga barham berish maqsadida ayrim odamlar chiqindilarni tashlashdan oldin ularni turli maqsadlar uchun qayta ishlashni afzal ko'rmoqda. Sustainability and using repurposed materials is a big trend in our industry. Sanoatda qayta ishlangan materiallarni qo'llash keng tarqalgan. Masalan, jinsi matosi chiqindilarini korxonalardan olamiz-da, kompozit taxtaga aylantirib, unga akrilat bilan ishlov beramiz. Yoki qishloq xo'jaligida hosil terilgandan so'ng qoladigan makkajo'xori somonini akril polimeriga qorishtirib, oshxona garniturasini yaratish mumkin, deydi tadbirkor Jeff Southwell. Bar tops, table tops, paneling in a wide variety of applications. Los Angelesda mehmonxona mebeli ishlab chiqaruvchilari va imorat dizaynerlari uchun o'tkazilgan savdo yarmarkasi soha mutaxassislari diqqatini o'ziga tortdi. Biz ko'rgazmaga taklif etgan 300 dan ortiq kompaniya vakillari, 3000 dan ziyod dizaynerlar mehmonxona sanoatidagi yangiliklar haqida ma'lumot berib, fikr almashibgina qolmang, tayyor mahsulotlarni ko'rish, ishlash imkoniga ham ega bo'ldi, deydi tashkilotchi kompaniya vakili Meri Skaviak. Billurdan mahsulotlar ishlab chiqaruvchi Avstriyaning Swarovski kompaniyasi bilan hamkorlikda ish olib borayotgan Orion HD shirkati qayta ishlangan materiallardan qimmatbaho buyumlar tayyorlash mumkinligini namoyish etmoqda. Gollivudda o'tgan bu yilgi Oscar taqdimoti marosimi uchun sahna dekoratsiyasini mana shu ikki kompaniya 45 million dona billur bilan yaratishga muvaffaq bo'ldi. Me'morchilikda billur hisobiga ular dizaynga hashamat, ko'rk, yorug'lik bag'ishlayapti. Ayniqsa chiroqlar yordamida. Zamonaviy qandil va chiroqlar dizayni uchun billur juda muhim. Buni dizayner Derek McLeanning Oscar taqdimoti uchun yaratgan sahnasi dizaynidan ham ko'rsa bo'ladi, deydi Orion HD firmasidan Laura Caitlin. Savdo ko'rgazmasi AQSh, Kanada va Meksika kompaniyalari uchun o'tkazilgan bo'lsa-da, sohaning boshqa mamlakatlardagi vakillari ham unga katta qiziqish bildirdi. Farog'at Eshbekova, Washington.